Salom do'stlar, sizlar bilan men Darking Uzb Edit и bugun biza Boy kambag'al degan videomizda voy voy бля do'stlar, короче, so'kinib qo'yishim ham mumkin, lekin do'stlar, uzr. Do'stlar, короче, biza o'yinda biza manda yangi video chiquvdi, yangi деревня keluvdi. Oldin o'shanda biza uxlatib ketuvdik. Bu ikkinchi qismi. Biza uxlatib ketmadik. Короче, kirsa do'stlar, eshitilyaptimi? Раз, раз, раз. Eshitilyaptimi do'stlar? Ham bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Короче, men hozir kutyapman kirishini. Man so'kinib qo'yishim ham mumkin, faqat nima edi? 18 yoshli bolalardan va kattaroq bolalarni na olinglar, mana shu ko'rsa o'shanaqa bolalardan kichkina bolalar kichkinaroq bo'lsa, ekrandan olinglar. Короче, so'kinib qo'yishim ham mumkin. Kichkina bolalarni olinglar ekrandan. Iltimos, manda ayb emas, do'stlar. Короче, man sizlarga ikkinchi marta o'sha oldingi seriyada aytuvdim. Voy bilish, voy bilish. Uzr do'stlar, короче. Voy voy. Shu yerda tugatuvdim o'sha video. Yangi торговец keluvdi o'shanda. Блядь. Ya qani ковёр im? Katta xolasini kesibdi, блядь. Voy блядь. Короче, olaman mana shu yerdan. Mana shu yerdan topsam a. Блядь, yomon so'kinaman. Qo'pol. Kimdir ko'rgan bo'lsa, iltimos aytinglar. Oldik. Hop, hop, hop. Do'stlar, короче, o'shani man bitta тайник ikkinchi marta ko'rsataman. Ha, man bitta hamma narsalarim bor. Tushunmadim. Mana buni olamiz bu yoqqa. Hop, hop, hop. Bil. Bil. Do'stlar, sizlarga bitta youtuber рекоменд qilaman. Roro Gaming yomon kuldiradi. Do'stlar, anu I am monkey degan videolarida yomon kuldiradi, rostdan. Mana shu hop, hop, hop. Ay belim. 1 2 3. Ay блядь. Ay блядь. Hop. 3 1. Do'stlar, oldingi seriyada biza uxlatib ketuvdik, lekin mer haligacha bilmaydi. Давайте prank qilaylik do'stlar. Prank qilamiz. Hozir do'stlar prank qilamiz. Pistoletni olamiz. Любой shlemni olamiz. Da, kim bilmagan bo'lsa, menda склад im shunaqa. Нормальный pistolet olaylik. А то mana buni ko'rdinglarmi? Nima bu? Nima bu? Ha, mayli, mayli, mana shu bilan boramiz. Yomon qo'rqishadi. Hozir boramiz. Mani bilmaydi-ku, do'stlar, shlem bilan bilib qolmaydi. To'xtalaring, bu ограбление. Hammang joyingda turlaring deymiz. O'shanda qo'rqitamiz do'stlar. O'shanda prank bo'ladi. Shunaqa prank. Hammang joylaringda turlaring. Bu ограбление. Hammang joylaringda turlaring. Sen ham tur, Meri. Voy, qochamiz, житель lar, qochinglar. Eshitmadilaringmi? Qoch. Давай. Sen mer pulingni olib kel. Nima qilmoqchisan men bilan? Eshitmadingmi? Sen karmisan? Sen kasofat. Sandan deyapman, qayerda pullaring yotibdi deyapman senga, qayerda? Sandiqimda olur. Faqat meni o'ldirma. Hop. Men yo'q edim, tushundilaringmi? Men yo'q edim, tushundilaringmi? Hop, hop. Do'stlar, ko'rasizlarmi? Shunaqa prank, voy! Shuncha olmoslar, tilla. Hozir, do'stlar, faqat olmos bilan tillalarni xorlaymiz. Biz faqat voy, bilet onangning. Bo'ldi, oldim. Olmos va tilla oldim. Men yo'q edim, tushundilaringmi? Hop. Faqat bizani o'ldirmang. Bo'ldi, men ketdim. Sen nima turib olding? Uyingni qisib o'tir dedi. Uyingdamisan? Ko'tingni qisib o'tir. Senga uyingni qisib o'tir dedim sen kasofatga. Do'stlar, rostdan to'g'ri. Qochdik. Tez. Do'stlar, ko'rdinglarmi ularni basharasini? Vay deb hammasi qochib ketdi. Bitta mer qoldi. O'shanda nima kerak senga shunaqa bir baloda kasofat dedi. Hozir tiqamiz. Qanaqadir sandiqqa tiqib qo'yaymikan? Smashga bitta ishlayman-da. Bu yoqqa avtomatimmi? Yoki qayerqa tiqib qo'yaymikan? Hech joyi ham bittam yo'q. Yoki men bu yerga tiqib qo'yaymikan? Xuddi o'g'irlagandek. Ayye. Xudosh. Men bu sandiq qilaylik, короче. Hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Bo'ldi. Shuncha narsalar qila olaman, shunaqa boyman. Lekin boy akaga yetmaymiz. Shunchaki hamma narsamizni olib qo'yaylik, krisi. Hozir ikkitalik sandiq. Endi mana shu yerda bekitib qo'yamiz hozir. Tezroq endi. Endi mana bu yerga bo'ldi. Endi qayerga tiqib qo'yaymikan mana shu ikkitalik sandiq? Bo'ldi, mana shu yerda turadi. Olmos va tillalar tiqaman. Voy, kayf qilaman. Do'stlar, shunaqa zo'r qilib yashayman. Kayf qilib yashayman. Alhamdulillah. Uzr do'stlar. Kechirordim, uzrlagan. Shu masjidga. Bo'ldi, boy akaga yetmaysizlar. 8 minut bo'libdi. Do'stlar, bizning videomiz va yana 15 minutlik bo'ladi. Xo'sh, minutlarimiz kamroq qoldi. So'rab ko'raylik. Qorong'i bo'ldi. Do'stlar, o'g'irlaymizmi yana? Yana kimdirdan narsalar o'g'irlaymizmi? Qanaqadir qilichmi, narsa, olmoslarnimi? Ana bronikdan, bronikka hech kim yo'qmi? Qani? Mer uxlayaptimi? Uxlayapti. Voy, men bitta sotuvchi bor-ku. Voy bila. Do'stlar, sal baqiribroq aytaman. O'shanda unda eshitilmaydi. Bitta yordam beraylik, короче. Kerak emas. Na, yotdi. Bo'ldi, ketdi. Olmosli brani bo'ldi, rahmat. Endi o'g'irladik. Hozir biz boring. Hech kim eshitmadimi? Hop, hop, hop. Bittasini qilamiz, ikkinchisi. Voy, sekinroq gap. Voy, sekinroq yursamchi, choldanmi? Turmoqchi bo'ldi. Uxla, kasofat. Hozir izumrudlarimni o'g'irlayman orqaga. Xo'sh. Endi qisgan san mushuk. Qisgan. O olmosli qilich uxlayaptimi? Ha, uxlayapti do'stlar. Bizani ограбления miz yaxshi bo'ldi. Voy, bilet. Voy, kasopat. Voy, hozir turadi, voy. Qoch, qoch, odam yashaging kelsa qoch. Nega kerak? Man вообще o'zi qo'rqitish uchun keldim. Короче, hozir bunkerga tiqib qo'yay. Hop, hop, hammasini o'zim qurdim. Boy aka va haligacha bilmaydilar. Shunchaki aytmayapman. Endi petarda bilan qiladilar, uyim ketadi. O'ladi keyin. Короче, obzor qilib qo'yaman. Mana fermam bor. Hamma, почти hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Mana bunaqa narsalar bor. Oy, shuncha narsa bor. Shuncha narsalar bor. Xo'p, qaranglar. Hozir sizlarga fokusni ko'rsataman. Qaranglar. O'taman deysizlar. Endi nima deysizlar? O'zi qaranglar, yursam bunaqa qilsam ham, lekin qana qilibdir? Voy, kasopat. Qaranglar. Nima bu? Nima bu? Qanaqa bu? Rostdan meni serdechkalarim bor, o'la olaymi? Qilib shunaqa qilaman, xudo biladi. Короче, Amitga tiqib qo'yaylik. Amit deydi-yu. Ay, katta xolasimga ketadi. Mana bo'ldi, uxla. O'shda. Sejli bo'ladi. Kasofat, блядь. Короче, 12 minutlik bo'ldi, do'stlar. Biz yana o'g'irlaymiz bu narsa. Olmasini o'g'irlaylik. Menga давно o'shda ishlardim oldin, fermer bo'lib. Menga 2 yildan beri zarplatamni to'lamagan mana shu kasofat. Hozir olmalar, hozir 3300 ta izumrudmi rosa yomon qimmat. Oddiy olma, tillali olma. Hozir uxlayapti do'stlar, короче, normalniroq gapiryapman, mani eshitmayapti. Hozir bitta bundan. Do'stlar, men bitta как будто bu narsa bor edi. Hozir kirka olaylik. Ay, bilet zaybal qo'rdi mana shunaqa eshiklar. Hozir tepasidan olaylik. Voy kas, voy kalla geniya. Bo'ldi, bitta bor, palkalar yetadi. Men bitta olmoslarni yoki железо olaman. Железо bitdimmi? Endi verstакka qayerdan olaman? Mana. Nos palka, doska, doska bor. Palka endi bor. Hozir endi olmosli kirka va topor i bo'ldi. Assalomu alaykum. Mer. O'zingdan ketma, uka. Olib qo'yamiz. Unaqa no. Bo'l. Bo'l. O'g'irladik. Men bu narsalarni Bo'l ketdik. Kimdirdan o'g'irlaymikan? Ay, yo'q, balo. O'shda qaraganman. Palkada kerak emas, bo'l, boyman. Boyman deb unaqa yurmayman. Men xuddi bechora bo'lib yuraman, lekin shuncha narsalarim bor. Qaranglar, mana bunaqa narsalar uchun boy bo'lib qolganman. Qaranglar, mana shu yerda сокровищница bilan ключlar bor edi. Ключiklar bor edi. Shunchaki boy aka shotga tiqib qo'yishga tiqib qo'yildilar, lekin bilmasdilar nimaligini. Lekin qaranglar. Bam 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 bam. Bo'l. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Shunaqa zo'r narsa. Voy, endi 100 yil buzaman. Короче, do'stlar, hammalarga xayr, rahmat ko'rganinglarga, hammalarga xayr.